Assalomu alaykum qadrli muxlislar, Vashington choyxonasi yana efirda. Bugungi suhbatdoshimiz o'zbekistonlik Furqat Sharipov. Furqat bugun Amerikada Jorj Vashington universitetida tadqiqot olib boryapti. Avvalo dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Avvalo AQShda nima qilyapsiz hozir shu vaqtda gapirib bersangiz. Rahmat. Hozirgi kunda shu AQShda Jorj Vashington, AQSh poytaxti hisoblangan Vashington shahridagi Jorj Vashington universitetida bir yillik tadqiqot ishi olib borish uchun kelganman. Tadqiqot ishimning mavzusi O'zbekistonda oliy ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlarni o'rganish. Hozirda bu yerda Jorj Vashington universitetida Elliot School of International Affairs degan maktabi bor, ya'ni o'sha maktabda o'z tadqiqotimni aynan Markaziy Osiyo davlatlari bilan yoki kengroq o'sha Markaziy Osiyodan tashqari Yevrosiyo davlatlari bilan juda ham ko'p ishlar olib boradi shu ilm sohasida. Shu maktab orqali men shu yerga visiting scholar sifatida taklif qilinganman. O'sha mavzuim doirasida ilmiy ish olib borish uchun chaqirishgan. Ular maktab tomonidan menga o'sha maktab kutubxonasida, o'sha universitetni butun kutubxonasidan foydalanishga imkoniyat, o'sha maktabda resurslardan foydalanish, ya'ni o'sha xona beriladi yoki o'sha ofis bo'lib, o'sha yerda kompyuter, o'sha adabiyotlar resurslardan foydalanishga ya'ni imkoniyat berilgan menga. Qancha muddat bu yerda bo'lasiz? Dastur davomiyligi shu 1 yil, 10 oyga olingan, ya'ni yozgacha bo'laman. Dasturning nomi nima? Bu dasturga istalgan odam topshirishi mumkinmi yoki faqat O'zbekiston, Markaziy Osiyolik tadqiqotchilar uchun mo'ljallangan dasturmi va qanday topshirdingiz? Ya'ni ular sizni qanday topdi yoki siz ularni qanday topdingiz? Ya'ni bu visiting scholar deyiladi. Endi bu dastur deganda bu dastur visiting scholar deb tushunchasi o'zi kengroq tushunchada. Ayni bizni sohamizda, ijtimoiy fanlar sohasida bu visiting scholar, ya'ni o'sha asosan maqola yozish, o'sha bironta mavzuni o'rganish, maqola yozish bo'yicha chaqiriladi. Bu maktab bilan o'sha Elliot Schooldagi Central Asia Program deydi, ya'ni Markaziy Osiyo dasturi, o'sha bilan anchadan beri yangiliklarni kuzatib boraman. O'sha chiqayotgan maqolalari, ular o'sha qilayotgan umuman ishlarini kuzatib borib xabardorman o'sha maktabdan. Keyin va o'shanga o'qib borish natijasida o'zimda yo'nalishim bo'yicha bir ilmiy ish olib bormoqchi edim. Kelajakka tayyorgarlik, mana PhD deymiz, va o'sha unga tayyorlanish uchun o'zimda research proposal deydi inglizchasiga, ya'ni ilmiy plan, tadqiqot qilinmoqchi bo'lgan ishni o'sha planini yozib borganim. Keyin bu maktabni shu anolari direktoriga xat bilan chiqqandim, o'zi yozuvdim, mana shu mavzuda ilmiy ish qilmoqchiman shunaqa deb jo'natgandim. Keyin bular ko'rishdi, bularga ma'qul bo'lgandan keyin chaqirishdi. Endi visiting scholar bu shunaqa bir anuki, juda ko'p, bitta bu universitetda emas, deyarli hamma universitetda bor bu narsalar va o'zlarini sohasidan agar ma'qul bo'lsa chaqirishadi. Keyin man shu fursatdan foydalanib qilgan bo'lardim, boshqalarga ham maslahat bergan bo'lardim. Agar qidirmoqchi bo'lsa fakulteti bilan tanish kerak, ya'ni ilmiy xodimlari bilan tanish kerak yoki o'qituvchilar bilan tanish kerak. Ular chiqarayotgan shu ishlar, tadqiqot qilayotgan mavzularni o'rganish kerakda va uni qiziqishlari, u tadqiqot qilmoqchi bo'lgan ishlari bilan to'g'ri kelsa, agar u maktabga bog'lansa, bular odatda ma'qul bo'lsa chaqirishadi. Men ham xuddi shunday kelganman. Demak, sizga o'xshagan tadqiqotchilar yoki qaysidir mavzuda tadqiqot qilmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar Amerikada o'sha istalgan bir universitetga kirib, o'rganib, o'zining tadqiqotiga, yo'nalishiga mos markaz yoki bir ta'lim dasturi yoki professor topsa, ya'ni bunaqa bir qabul e'lon qilinmagan bo'lsa ham, to'g'ridan-to'g'ri ularga o'sha pochta orqali, elektron pochta orqali bog'lanib,
shunda qanaqa imkoniyatlar bor, shunaqa tadqiqot qilmoqchiman, sizlarda imkoniyat bormi deb, demak, so'rash kerak. Shunday, xuddi shunday, ya'ni bog'lansa ular odatda taklif qiladi va bunday narsalarni qo'llab-quvvatlaydi. Chunki bu o'zini universitet yoki o'sha universitet ichidagi maktabga obro'siga ham yaxshi, yoki umuman o'sha ilmiy ish o'shani maktab qoshida chiqilsa, ular uchun ham bu yaxshi. Mana shu bilamiz. Siz aytganingizdek, o'zlar bog'lansa bo'ladi. Lekin bu maktabda, ya'ni misol uchun har bitta universitetda bu individual yondashish kerak-da, har bitta institut ko'rish kerak, o'rganish kerak, ya'ni internet bilan ishlash kerak. Misol uchun men ham o'qigan universitetda, Jorj Vashington universitetida, ular aynan Markaziy Osiyo bo'yicha juda ko'p ish qiladi va ular grantlar asosida ham qabul qilishadi. Maniki grant emas, menga pul to'lashmaydi. Lekin grantlar asosida ham qabul qilishadi. Lekin oxirgi mana 2 yil ichida COVID sababli shu sal puldan yoki funding deydi, bular fundingdan biroz qisqartirilgan. O'shaning uchun Markaziy Osiyo bo'yicha hali mutaxassis chaqirishmadi. Hozir meniki grant asosida emas dedingiz, siz o'z hisobingizdan keldingizmi? Shunday, o'z hisobimdan kelganman, lekin hisobimdan kelganimda bular maktabni o'zi aniq qilib bergan. Menga programmani puli yo'q, ya'ni men pul to'lamayman. Ular menga shu stipendiya bermayapti, lekin menga qaysidir ma'noda discount qilib maktabni pulini aniq qilib berishgan. Lekin yashash xarajatlarini o'zingiz qoplashingiz kerak. Shunday, yashash xarajatlarini o'zim qoplashim kerak. Endi nima mavzularda tadqiqot olib boryapsiz yoki nimalarni o'rganyapsiz bu yerda? Nimalarni mana 1 yil davomida nima olishni xohlaysiz bu yerda? O'zi men faoliyatimim shu oliy ta'lim bilan bog'liqda, ya'ni Jizzaxda, PDUda, Jizzax davlat pedagogika institutida ishlaganman. O'sha hozirgi kunda shu tadqiqotim mavzusi, agar o'sha boya kengroq qilib aytdim, O'zbekistonda bo'layotgan oliy ta'lim islohotlarini o'rganishdim. O'sha qisqartiroq, unaqa keng bo'lishi mumkin emasda o'zi tadqiqot mavzusi. Sal qisqaroq qilib aytganda, menda talaba faolligini haqida, talaba faolligi istiqbollari degan mavzuda ilmiy ish boryapman. Ya'ni qanday shu ta'lim, oliy ta'lim tizimida talabalarni keng teng sherik deb qabul qilib, o'sha isloh qilganda yoki o'sha decision making deydi, qaror qabul qilganda talabalar bilan hisoblashish, ya'ni talabalar fikrini so'rash va o'sha asosida boshqa ishlar bilan birgada, faqat talabalar emas albatta, o'shalar asosida o'shani yaxshilash, isloh qilish mavzusida. O'zbekistonda nafaqat talabalar, ya'ni talabalar hali u yoqda tursin, o'qituvchilar jamoasi yoki rahbariyat ham emas, ko'proq vazirlik, ya'ni oliy ta'lim vazirligi hal qiladi ko'plab masalalarni, o'quv dasturlari va bilishimcha hatto moliyaviy masalalar ham to'liq vazirlik tomonidan ajratiladi yoki qanaqadir yo'nalishlar belgilab beriladi. Shunday emasmi yoki bu masalada ham oxirgi yillarda o'zgarishlar bo'lyaptimi? Lekin aytganingizdek, shunga bizda xohlaymizmi yo'qmi, o'sha siz aytganingizdek iyerarxik tuzilma, ya'ni asosan shu vazirlik yoki vazirlar mahkamasi tomonidan bu ta'lim tizimi boshqariladi. Bu talabalar bilan hisoblashmaydi, bu to'g'ri. Lekin hozir mana islohotlar ketyapti shu oxirgi 3-4 yildan beri yoki 4-5 yildan beri va shuni hisobiga bu o'zgarish ehtimoli katta, chunki shu talabalar bilan bar talabalarni o'rni oshib boraveradi, biz xohlaymizmi yo'qmi. Chunki mana misol uchun bu yerda ham, Amerika Qo'shma Shtatlarida ham yoki bundan oldin Buyuk Britaniyada ham o'qiganman, u yerda ham shu talabalar umuman butun dunyoda hozir mana neoliberal iqtisodiyot deyapti, ya'ni o'sha biz ta'lim tizimi sifatida, o'sha bozor iqtisodiyoti deylik, bozor iqtisodiyotida ta'lim tizimida biz talabalar bizni klientimiz hisoblanadida, ya'ni biz ularga mahsul xizmatni sotamiz, ular sotib oladi. Xuddi shunday, ular sotib olgandan keyin o'sha klient har doim haq degan eskidan qolgan gap bor, o'shanga o'xshab, bari biz ular bilan hisoblashmasak
Mani fikrimcha bizda o'sha qaytam biz o'shani talabalar bilan hisoblashib, o'shani o'zimizni foydamizga ishlatsak bo'ladi. Ya'ni ingliz tilida stakeholder degan tushuncha bor, ya'ni o'sha teng sherik deb olinadi. O'sha bu kelajakka borib o'zgaradi deb o'ylayman. Mana shu narsa nima uchun muhim deb o'ylaysiz? Ya'ni talabalarning faolligi, mana shunday muhim qarorlar qabul qilishda ularning ham ovozini eshitish, hisobga olish nega O'zbekiston uchun yoki O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari uchun muhim? Hozir mana shaffoflik haqida ko'p gapirilib, oxirgi yillarda o'sha shaffoflikni ta'minlash uchun biz o'sha oliy ta'lim tizimida shaffoflikni ta'minlash uchun biz qanday bilamiz o'sha shaffoflikni? Bizda o'sha biz ishlayotgan biz talabalar uchun bilim beryapmiz. O'sha talabalar olgan tajribasini biz eshitishimiz o'sha bizda shaffoflik bo'ladi. Ya'ni har bitta oliy ta'lim institut o'sha oliy ta'lim maskani oddiy misol uchun bitta universitet miqyosida oladigan bo'lsak yoki institut miqyosida oladigan bo'lsak o'sha hozir hamma mana shu top mingtalikka kirish yoki o'z reytingini o'sha O'zbekiston miqyosida yoki jahon miqyosida oshirish bilan ovorada. O'zim shu bir muddat o'sha sohada ishlaganim uchun xabarim bor, bu judayam bir katta ishlar ketyaptida qaysidir ma'noda. Lekin bizda talabalar o'sha fikri inobatga olinmaydida. Mana hozir kimlardir aytishi mumkinda, ya'ni og'zim ko'rishi mumkin, yo'q bizda talabalar fikri olinadi, shunaqa voqealar ham bo'lganda bu talabalar misol uchun so'rovnoma o'tkaziladi deydi. So'rovnoma ham o'tkaziladi, lekin bu odatda qaysidir payt keladi, mana imtihonlardan oldin talabalar kiradida qog'ozda so'rovnoma beradi, so'rovnoma olgandan keyin uni o'rganadida shu bilan u qolib ketadi. Lekin o'shani oddiy o'shani asosida ham doimiy ravishda ishlab borish va o'shani keyin mana shu to'g'irlash, o'sha ishlab to'g'irlash, ya'ni talabalardan fikrini so'rash. Mana oddiy misol uchun bu yerda olsak yoki boshqa davlatlarda olsak, o'sha Yevropada ham o'qiganman yoki o'sha Yevropaning Buyuk Britaniyasida ham o'qiganman. Doimiy ravishda talabada imkoniyat bor. Professor dars o'tyapti, dars o'tganda agar o'sha darsdagi anonsi ma'qul kelmasa, birinchi o'rinda u nima qilishi mumkin? Borib o'sha fakultet anonsiga aytishi mumkin yoki student unionlar tushunchasi bor, ya'ni studentlar o'sha o'zlari bir qo'mitalar tashkil qilganda ularni faqat studentlar boshqaradi, administratsiya ularni ishiga aralashmaydi va o'sha student union orqali o'sha saylangan sardorlari o'sha anolarni yetkazish mumkin va yoki o'sha yoki platformalar bor universitet miqyosida, universitet ichida, universitetdan tashqarida. Oddiygina misol uchun oldinlari mana Rate My Professor degan sayt ham bo'lardi, kirib anolar fikrlarini qoldirardi. Ya'ni men o'zim tashqaridan turibman, o'sha professor qanday dars o'tar ekan deb kirib u haqida umumiy fikr olishim mumkin. O'sha narsa talaba o'zini aytgandan keyin, dardini aytgandan keyin, o'zbekcha aytgan o'zi dardini aytgandan keyin o'sha narsa o'zgarishga harakat qiladi va o'zgargandan keyin bu o'sadi, universitet yoki institut o'sadi. Aytaylik AQShda, Buyuk Britaniyada, Yevropada, Yaponiya, o'sha Koreyani olsak, hammasida ta'lim tizimlarida talaba bilan hisoblashadi savol va ularni ta'lim tizimi juda ham yaxshi rivojlangan. Balki biz ham bir shu tarafga ham bir qarashimiz kerakdir. U o'shani chetda qoldirib, yo'q bizga to'g'ri kelmaydi demasdan, balki o'zimizni foydamizga faqat ishlasak bo'ladi. Demak, talabalarning universitet hayotida faolligini, ishtirokini oshirish oliy ta'lim sifatini yaxshilashga, shu professor o'qituvchilar o'zining ustida ishlashiga va o'sha shaffoflikni oshirib, masalan, o'sha o'quv ta'lim dasturlariga ajratilayotgan resurslar o'z yo'liga ishlatilishiga hissa qo'shadi, korrupsiyaning oldini oladi, chunki doim umuman universitet rahbariyati jamoasi talabalarning nazorati qaysidir darajada va e'tibori ko'z ostida bo'ladi va mana shu bosim ostida ular o'z ustida va to'g'ri ishlashga majbur bo'ladi, shunaqami? Xuddi shunday. Demak, mana shunday narsaga qanday qilib erishish mumkin? Ya'ni O'zbekistonda talabalarning faolligini, ishtirokini qanday oshirish mumkin? Buning uchun ba'zi bir qonunchilikdagi
tartib o'zgarishi kerakmi yoki umuman qonunda bunga cheklov yo'q, shunchaki talabalardan qaysidir bir shaklda faollik kerak bo'ladimi va buni qanday amalga oshirish kerak? Qonunda to'g'ri hech qanday cheklov yo'q hozir bunga. Anunda biz agar biron bitta institut, ma'lum bir institut misolida oladigan bo'lsak, o'sha talabani ko'proq mana avvalambor imkoniyat berish kerakki, o'sha o'zini bemalol fikrini bildira olishga. Ya'ni oddiygina imkon berish kerakki, qandaydir bir platforma yaratilishi kerak. Oddiy mana institut misolida oladigan bo'lsak. Agar bizda o'sha platforma ochiq platforma bo'lsa, fikrlar bildirsa talabalar va o'shani o'rganib o'sha institut administratsiyasi o'rganib shu ustida ishlasa va o'sha bilan o'shanga asoslanib o'zini rivojlantirishga harakat qilsa yaxshi bo'ladi. Ko'p talabalar kuzatamanda oliy ta'lim tizimida o'tadi, 4 yil o'qiydi, o'qigandan keyin ana o'qib boradi. Qanday desa, bir amallab o'tkazishda 4 yilda o'tkazgandan keyin va o'sha qolgan umrida ko'pincha o'sha o'tkazgan tajribasini oliy ta'limda yoki o'sha institutda, universitetda yomonlab boradi. Boshqalar bilan gaplashganda yaxshi emas deydi, boshqa deydi. Lekin asli bu mana bu yerlarda bitirib ketgan talabalar ham haligacha universitetlarga o'sha xatlar boradi ulardan, ular o'sha kirib ovoz berishi mumkin, ya'ni o'sha universitetga qanchalik uni hayotiy tajribasida unga qanchalik yordam beryapti universitetda olgan bilimlari. Keyin o'shalar hammasi yig'iladi, universitet o'sha iloji boricha ishlab borishga harakat qiladi, o'shani to'g'irlab borishga, hattoki bitiruvchilar o'qishga qabul kelmoqchi bo'lganlar ham o'z fikrini bildirishi mumkin va talabalar ana shu narsalarni hammasini o'rganib o'sha kelajakka biz qanday tayyorlanishimiz mumkin, biz ana shu universitetdagi o'qiyotgan o'qib bo'lgan yoki o'sha fikrlarni olib o'sha mana o'zimizda endi o'qib bo'lgan ketganlarni ololmasa ham bitiruvchilardan fikrlarini olib sanga qaysi joylari ma'qul bo'lmadi, qaysi joylarini to'g'irlamoqchi bo'lgan bo'larding deb fikrlarini so'rab o'shani ustida ishlasa bu maqsadga muvofiqroq bo'ladi va albatta universitetni yaxshilanishiga olib keladi deb o'ylayman. O'zbekistonda yoshlar ishlari agentligi bor, ularning universitetlarda ham bo'limlari bormi? Ha, ularni universitetlarda bo'limlari bor, ularda ish qiladi mana shu bo'limlar, ya'ni talabalardan iborat bo'lsa kerak. Asosiy olib borayotgan faoliyati odatda ma'naviy ma'rifiy ishlarga qaratilganda tadbirlar. Tadbirlar ko'p, juda ham ko'p tadbirlar bilan shug'ullanib qoladi. Ya'ni hech qaysi endi men o'zim tajribamdan, men bitta institutda ishlaganman, o'zim tajribamdan kelib chiqib aytaman, hech kuzatmaganman o'sha talaba, oddiy bir talaba kelib unga darsdagi tajribasi yoki o'qish bilan bevosita o'qish bilan tadbir bilan emas bog'liq bo'lgan tajribasi haqida kelib shu muammosini ayta oladiganini men kuzatmaganman. Keyin shu tadbir yoki mana u talabalar bilan ishlash deydi, ya'ni talabalar haqida ma'lumot, o'sha pasport kopiya, kelgandan diplomlari, shu narsalarni yig'ish bilan shug'ullanadi. Lekin asosiy ishi odatda tadbir bilan bog'liq. Aslida nima bilan shug'ullanish kerak? Aslida ular talabalarga shu ochiq bo'lish kerak. Ya'ni talabalar bilan bemalol emas, shunday ham bemalol ishlaydi. Bular ko'proq talabalar bilan o'sha shu o'qish bilan bog'liq, aynan ta'lim tizimi bilan bog'liq. Shu tadbir ma'naviy qism bilan emas, ta'lim tizimi bilan bog'liq, ta'limga qaratilgan ishlar bilan ishlash kerak. Aslida bizda oliy ta'lim tizimining maqsadi bu ta'lim berish. Bu tadbirlar kerak emas deganim emas, albatta bu tadbirlarda anosi qisman ko'rib chiqilish kerak. Bir u hamma narsaga talabani olib qilaverganidan undan ko'ra shu ta'lim tizimiga ko'proq talabani jalb qilib o'shalar bilan birga o'sha sohada tadbirlar qilib ishlaganimiz yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Oxirgi 5-6 yilda O'zbekistonda
maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim bilan qamrovi adashmasam 10%dan 25%ga oshgan. Ya'ni bu yaxshi ko'rsatkich. Universitetlar, oliy ta'lim muassasalari soni oshgan va bu yanada oshib borishi kutilyapti. Raqamdagi bu o'sishdan tashqari yana O'zbekistonda oliy ta'limda oxirgi 5 yilda nima o'zgardi? Ijobiy tomonga yoki salbiy tomonga? Ijobiy tomonga o'zgarish, agar butun ta'lim tizimida gapiradigan bo'lsak, ijobiy tomonga bu avvalambor ko'p institutlarda sharoitlar yaxshilandi deb o'ylayman. Ya'ni kapital remontdan o'tkazildi. Men oddiy misol, Jizzax davlat pedagogika institutida bir juda bir xarob ahvolda edi. 2017-18'dan remont qilindi. O'sha yangi sharoitlar zo'r. Biz o'zim ham o'sha pedagogikada o'qiganim uchun bilaman, sal u paytlarda xarob ahvolda edi. O'sha isitish tizimi ishlamasdi yoki darslarda bo'lgan sharoit hozir yaxshilangan bu tarafi. Hozir o'sha xalqaroqlashtirish degan tushuncha bor, ya'ni xalqaro anolar bilan, sheriklar bilan, ya'ni ta'lim maskanlari, ta'lim markazlari bilan ishlash juda ham katta e'tibor berilgan. O'zim ham shu mavzuni bir paytlar tadqiqot olib borganim uchun yaxshi bilaman va shu sohada ishlaganman. Bu har bitta universitet miqyosida shu anolar qo'yilgan, shu tipadan, ya'ni kelayotgan vazirlikdan kelayotgan anolarda buyruqlarda talablar qo'yilgan, ya'ni iloji boricha ko'proq universitetlar bilan ishlanglar, sheriklik qilinglar. Keyin chet elga borish malakasini oshirishga jo'natish, ayni universitet o'zi tashabbuskorligida. Oldin bu narsa kuzatilmasdi. Misol uchun bitta institut xodimini jo'natish uchun u vazirlikdan juda ko'p ruxsatnoma olish kerak edi, yozma shaklda jo'natish kerak edi va o'shani keyin ular rozi bo'lsa buni qisman bu pulni to'lab berish anosi imkoniyat bor. Hozirgi kunda lekin mana sonni ko'paygan. Hozir menda aniq statistik ma'lumotlar yo'q, lekin Jizzax misolida aytishim mumkin, bu ko'paygan. Hozir O'zbekiston universitetlari xorijdagi biror oliy o'quv yurti bilan hamkorlik qilish uchun, u yoqqa o'zining kadrlarini jo'natish uchun vazirlikdan ruxsat olish shart emas, shunaqami? Yo'q, ruxsat bari olinadi. Xohlaymiz, bari olinadi, lekin o'sha tashabbuskorlik ko'rsatilishi qo'llab-quvvatlanadi. Mana misol uchun o'sha mana salbiy tomonini gapirsak, ijobiy tomonga biz salbiy tomonini gapirsak, bu narsalar hammasi shu iloji boricha chet ellik ular bilan ko'proq sheriklik o'rnatsakda, ko'proq hisobotlarimizga kiritsakda, o'shani ko'rsada bizda ha yaxshi deb berib qo'ysa bizga, yaxshi gap aytsa degan tushuncha bo'lyaptida. Ya'ni o'sha mahalliy realliklar borda, ya'ni aytamiz, o'sha har bitta universitet, har bitta viloyat avvalambor bir-biridan farq qiladi sharoitlar. O'sha mahalliy sharoitni o'rganmasdan turib, o'sha darrov anaqa qilib nima bo'lsa ham sherik topinglar, shartnoma tuzinglar, jo'natinglar, anaqa qiladi. Bu agar o'sha u tarafda, masalan, uchun bu yerda bitta universitet bitta shartnoma imzolashi uchun u judayam bir katta nima deydi, bu byurokratik emas, bu shunchaki mana shu hammani bir konsortsium tuzilishi kerak, o'rganib chiqish kerak sharoitni, ko'radi nima biz taklif qila olamiz, nima biz ular taklif qila oladi, nima biz qila olamiz, o'rgana olamiz. Bu oylarga cho'ziladi odatda. O'zim boshimni kechirganim uchun aytyapman, oylar uchun. A biznikilar esa u darrov sharoitni, vaziyatni o'rganmaydi, bizga nima kerak o'zi aslida deydida, darrov xat jo'nat, xat qabul qil, ana shu bilan ishlashga harakat qilishadi. Ta'lim uslubidachi, ya'ni qanday ta'lim berish va ta'lim dasturini, darslarni tuzishda, qaysi fanlarni o'qitishda oliy ta'lim muassasalari qanchalik bugun mustaqil? Yo'q, bu hisobdan haligacha bu anolar ta'lim dasturlari, rejalar, reja o'zi tuziladi, ta'lim dasturiga asoslanib rejalar hammasi bu vazirlikdan tasdiqlanadi. Bu narsani o'zgartirishda iloji yo'q. O'sha agar uslubini oladigan bo'lsak, o'qituvchi o'shandan kelib chiqib bemalol nima aytishini mumkin, lekin baribir o'sha narsa tasdiqlanadi. Oliy ta'lim tizimida bo'lmaydi. O'sha mana dars soatlari ham u yerdan keladi tipadan. Mana shu
ayrim narsalar bor haligacha o'zgarmaganda, mana talabalar, bakalavr talabalari juda ham ko'p dars o'qishadi. Bir kunga 3 paradan haftasiga o'sha 6 kun o'qiydi. Bu hech qaysi annosiga standartga to'g'ri kelmaydigan narsada. Bir semestrda 10-15 tagacha dars olishadi. Xuddi shunday, 10-15 tagacha bu mumkin emas. Men o'zim eslayman, birinchi paytlar chet elga chiqqanimda bakalavrdagi bolalar bilan gaplashganimda qiziqardim, so'rardim, qancha dars olasizlar? Endi bakalavrda har qancha 7-8 ta oladi-da, lekin ko'pincha bu ham annosiga bog'liq, ya'ni o'qish load, study load, reading o'sha qanchasi bor, o'shani hisobga olgan yoki til bilan bo'lsa sal ko'proq bo'lishi mumkin. Ya bizda qancha bo'ladi? Shu 13-15 ta desam, bo'lishi mumkin emas. Talabalar hayron bo'lardi. Sizlar nima anu bo'lib chiqasizlarmi? Einstein bo'lib chiqasizlarmi u yerdan deydi. Talabalarda o'zini yo'nalishiga kerak emas bo'lgan fanlar, ortiqcha fanlar juda ham ko'p. Talabalar oddiy o'sha anoni tanlash imkoniyati yo'q. Qaysi darsni tanlash? O'sha kredit modul tizimi hozir kiritilyapti O'zbekistonda, o'zi kiritilib bo'lgan. O'sha anoni Yevropa kredit modul tizimi nima? Bu Yevropaning baholash tizimi, Yevropada qo'yilayotgan o'sha baholash tizimini olib bizda qilishyapti o'sha universitet. Ya'ni bu narsa to'liq tatbiq qilindimi hozir barcha universitetlarda? To'liq tatbiq qilindi. Qaysi ma'noda? Ya'ni o'sha hamma o'tib bo'lindi. Barcha universitetda emas, 35 ta oxirgi marta shu 35 ta universitet edi va uni filiallari, ya'ni o'sha filiallari ko'p, bu degani ko'pchilik universitetlarda tatbiq qilinadi. Lekin u narsa kredit tizimini u afzalliklari, u kredit tizimi o'zi qanday baho qo'yiladi? O'sha bu narsa sifatga ta'sir qildi deb o'ylamayman. Ya'ni hozir tushunmagan narsa, mana Amerikada yoki ko'plab Yevropa davlatlarida bakalavr yoki magistratura darajasini olish uchun minimum qaysidir miqdordagi kredit yig'ish kerak. Ya'ni har bir fanga ajratilgan kredit soatlari bor. Masalan, bitta fanga 3 ta kredit, bittasiga 4 ta kredit berishi mumkin. Va masalan, bakalavrni bitirish uchun kamida shuncha kredit yig'ishing kerak degan talab bo'ladi. Talaba shunga qarab reja tuzib, masalan, bu semestrda shuncha fan olaman, keyingisida shuncha olaman yoki qaysi fanni olishim mumkin, o'zi tanlashi mumkin. O'zbekistonda hamma fanlar qaysi bitta semestrda nechta fan o'tish oldindan majburiy bo'lsa, nechta soat dars olishi hammaga bir xil bo'lsa, bu minimum kredit bo'yicha talablar qo'yildimi yoki bu shunchaki baholash tizimi o'zgardi xolosmi? Shu, faqat baholash tizimi o'zgardi. O'sha fanlar talabalar tanlash imkoniyati yo'q. O'sha fanlar beriladi, o'sha fanni olishadi, o'qishadi. U talaba mustaqil tarzda mana shu kredit, mana shuncha ko'pchiligi adashmasam kredit nimaligini haligacha bilmaydi, kredit tizimi qanaqaligini, qanday ishlash kerakligini bilmaydi. Ular shunchaki o'qiydi, 4 yil berilgan oddiy oldiga qo'yilgan o'sha oshni yeydida, keyin tugagandan keyin bo'ldi, o'qishni bitirgandan keyin ana qilaveradi. Lekin o'shani o'zi mustaqil ravishda mana shu fanda o'qiyman, erkinligi yo'q, tanlash imkoniyati yo'q. Xususiy universitetlardachi? Xususiy universitetda va afsuski hech tajribam yo'q, lekin xususiy universitetda men kuzatadigan narsalar shu odamlar bilan ularda juda ko'p shu hozir mana aytdingiz o'zingiz 10%dan 25%gacha oshdi. Bu yaxshi, ya'ni mana shu xususiy universitetlarda ham o'rni katta bu yerda. Ya'ni kelib ular bozorda o'rganyaptida, o'sha yerda mahalliy bozorda nimaga taklif bor va o'sha talabalarni o'ziga jalb qilishga harakat qilib. U yerda qanchalik shu kredit tizimi qanchalik yo'lga qo'yilgan yoki talabalarga qanchalik imkoniyat berilgan fan tanlash va xabarim yo'q. Birinchi o'rinda ko'pchilik davlat universitetiga topshirishga harakat qiladi. Chunki ko'pchilik ishonch yo'q, hozircha shaxsiy xususiy universitetlarga odamlarda ishonch yo'q. Ko'pchilik bilan gaplashsa aytadi, bu yopilib ketadi, baribir ertaga yopilib ketsa diplomi nima bo'ladi, bekor bo'ladi, hech qanday qabul qilmaydi deydi. Yoki puli sal qimmat, kontrakt puli biroz qimmat bo'lgani uchun haligacha ko'pchilik bar davlat universitetini ma'qul topadi. Yaqinda bir tashkilot, English Proficiency Index deb nomlangan tashkilot, dunyoning turli davlatlarida aholining ingliz tilini bilish darajasini o'rganibdi va O'zbekiston 112 mamlakat orasida 88-o'rinni egallagan, ya'ni eng oxirgi o'rinlardan birida.
bu ingliz tili davlat tili bo'lmagan davlatlar orasida o'tkazilgan so'rov hatto O'zbekiston Afg'onistondan ham ortdi. Oxirgi yillarda O'zbekistonda mana ingliz tilini o'rgatishga e'tibor oshdi. Hatto bilishimcha 1-sinfdan hozir ingliz tili o'qitish yo'lga qo'yilgan. Oliy o'quv yurtlarida hamma o'qituvchi professorlardan ingliz tilini bilish talab qilinyapti va hokazo. Ya'ni bu mana O'zbekistonning 88-o'rinda turishi bu aslida yaxshilangan, mana shu oxirgi qilingan ishlar natijasida bir yaxshilangan ko'rsatkichmi yoki vaziyat o'zgarmayaptimi? Ya'ni aholi orasida, talabalar, umuman ta'lim tizimida ingliz tilini bilish nega bunaqa ko'rsatkichimiz yomon O'zbekistonda? Maf o'zim fikrimdan kelib chiqadigan bo'lsam, shu ingliz tili sohasida ham ishlayman. Avvalambor oxirgi paytlarda yoshlar soni ham ko'paydi. Keyin ingliz tiliga biz to'g'ri ingliz tilida ko'p e'tibor berilyapti deydi. Boshqa qilib ko'pchilik yoshlar haligacha bizda ingliz tiliga qiziqish yo'q. Mana oddiy misol uchun Afg'onistonda bu shu amerikaliklarni o'sha yerda yurganda hisobiga ham yoki o'sha mana bugungi ham ularda ingliz tilida o'rganishga motivatsiya ko'proq bo'ldi. A bizda esa ingliz tili haligacha mana oddiy misol oladigan bo'lsak, maktablarda ingliz tili yaxshi o'qitilmaydi. Ayrim maktablar bor, yaxshi o'qitiladi. To'g'ri, lekin u maktabga o'tishni o'zi qiyin narsa. Anunda o'quvchilar u anunga borish kerak. Nima deydi? Repetitor deydi yoki o'sha center til markazlariga borish kerakda, o'rganish kerak. A til markazlari odatda qimmat. Hozirgi kunda boshlang'ich anusi adashmasam 180 mingdan boshlanadi. Aynan Jizzaxda bu hal 180 ming so'm. Toshkentda bilmadim 500 ming atrofida bo'lsa kerak. Oddiy o'zbek oilasi bu agar aytaylik oyligi 2 million, 3 million bo'ladigan bo'lsa, bu qiynalishi mumkin bolasini berishga bu narsaga. Shuni hisobiga ko'pincha o'zini qurbi yetadiganlar boryapti. A bizda ko'pchilik yoshlar bu yerda mana shahardan tashqari qishloq, ya'ni atrof tumanlardagi maktablarda men o'zim bilaman Jizzax viloyatida oladigan bo'lsak, Jizzax shahrida ko'proq ingliz tili sal ya'ni markazlar yaxshi, hattoki ayrim tumanlardan kelib shu yerda o'rganishi mumkin. Lekin boshqa tumanlarda ingliz tili yo'q. Lekin u yerda yoshlar soni ko'proq shahardan ko'ra ancha ko'proq. Shuni hisobiga keyin bu agar o'sha davlat anosida miqyosda oladigan bo'lsak, o'sha talabalar ana institutlarda ingliz tili o'rganayotganda baribir ko'pchilik talabalar qo'shimcha yana ingliz tiliga borishga majbur bo'ladi. Sababi bularda dars soati ko'p, institutda o'sha 13-15 soat 15 ta dars bor bir haftaga, uni o'qish kerak, takrorlash kerak, u ulgurmay qolyapti. U ortiqcha fanlar ham o'sha ko'p, tarix deymizmi, boshqa deymizmi? Kim o'shanda hisobiga talabalar bilimi, ingliz tili bilimi ikkinchi daraja bo'lib qoladi. Oddiy misol uchun men PDS misolda aytsam, talabalar bilan ko'p gaplashganimda aytishardi, bizda o'zimizga kerak bo'ladigan soha ingliz tilisi ikkinchi daraja bo'lib qolyapti-da, biz boshqa fanlarga e'tiborimiz ko'p qaratilyapti. O'sha mahalliy anundan kelib chiqib, shu sabablardan biri bo'lishi mumkin deb ayta olaman shu savolingizga javob. Katta rahmat suhbatimizda qatnashganingiz uchun. Aziz tomoshabinlar, bugun biz bilan suhbatda Jorj Vashington universitetida tadqiqot olib borayotgan o'zbekistonlik Furqat Sharipov bo'ldi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kelgusida uchrashguncha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.